Assalomu alaykum do'stlar. Mana shu Kamazimiz sotiladi. 1992-yilda ishlab chiqarilgan. Korobkalari Zavodskiy Yevro. Bir sevimiz ikki tomonga ag'daradi. Hozir bir chekkadan ko'rsatib chiqaman. Mana balon holatlari. Polni hadoy qilingan oldi orqalari hammasi. Mana oldi balonlari. Yo'limiz sal chatoqroq. Endi noto'g'ri tushunmaysizlar, sal telefonimiz yaqib-yoqqa tashlanib ketsa. Kamazimiz salarkaga yuradi. Gaz o'rnatilmagan. Mana rama holatlari. Resurlar. Mana orqa tomondan ko'rinishi. O'sha boya aytganimda ikki tomonga ag'daradi desangiz. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab videolarimizni tomosha qilib borsangiz yaxshi bo'lardi. Mana tormozlari. Zarli mos. Tomoni sal chatoqroq ekanda yo'limiz. Oldan kelgancha endi syomka qilamiz endi. Eşigimiz qulub ekan. Eşigimiz qulub ekan, egasi yonimizda yo'q edi, o'shaning uchun ko'rinyaptimi ekan ichkarisi. Barlar qo'yilgan tepaga. Mana shu holat. Kamazimiz shu holatda. Narxiga kelsak, 10 ming kami bor deyishyapti. Endi qolgan ma'lumotlarda, endi men aytolmagan qolgan ma'lumotlarda bemalol
egalariga telefon qilib bemalol so'rab bilib olishingiz mumkin. Manzil Namangan viloyati Mingbuloq tumanida.